Onajonlar, 29 ming so'm evaziga люкс kopiya, sifatlari juda ham zo'r bo'lgan shunaqa ko'ylakchalarni, har xil turdagi двоечка larni olishga ishonasizlar. Mana buni Zarani qarang, люкс kopiya ishlangan, вообще kayfiyat zo'r. Xitoyniki bularimiz, judayam sifati zo'r bo'lgan ushbu ko'ylakchalarimiz, двойка larimiz. Bu hali hammasi emas, bu yoqdan kelinglar, mana bularni qaranglar sizlar, onajonlar, bolajonligi ham, qizaloqligi ham bor. 29 ming, tasavvur qilyapsizlarmi? 29 ming hech qayerda yo'q bunaqa tovarlar, faqatgina Yashin Kidsda bor. Endilikda o'zimiz sizlarga tovarlarni bitta bitta обзор larini qilib beraveramiz. Profillariga o'tib, obuna bo'lib qo'yinglar, hamma tovarlarni обзор ini profillarga tashlayveramiz. Xullas kalom, do'konda выбор lar juda yam ko'p, hammasini narxlari оптом narxida ekan. И sizlar bularni xohlasanglar, оптом qilib olsanglar bo'ladi, xohlasanglar, donaga olsanglar bo'ladi. Lekin, onajonlar, Yashin Kidsdan boshqa do'kondan xarid amalga oshiradigan bo'lsanglar, juda yam katta xato qilgan bo'lasizlar. Shunday ekan, nomer qoldiryapman, nomerni albatta saqlanib qilib qo'yinglar va tovarlarimiz yoqsa, заказ berishni ham unutmanglar.